Esimde 5-6 sınıf paytımızda maktabda sınıf xonalarda okuş örneği oku yılını boşdan dalalarga paxta yığım terimiga çıkkanmız. Sababi o'sha vaqti bolalar mehnatiga ihtiyoj bo'lgan. Lekin mana shu o'tgan 5-6 yil mobaynida bu jarayonlarga chek qo'yildi. Shunday bo'lsa-da kuni kecha davlatimiz rahbari konstitutsiyaviy komissiya a'zolari bilan bo'lib o'tgan uchrashuvda bolalar mehnatiga yangilanayotgan konstitutsiyamizda mutlaqo chek qo'yish kerakligini va bu fikrni qat'iyan belgilab qo'yish zarurligini ta'kidlab o'tdilar. Yoshlar kelajak bunyodkori, mamlakat taraqqiyotiga hissa qo'shuvchi shaxslar bu bolalar hamda yoshlar. Ular mana shu barcha sohalar bo'yicha hissa qo'shishlari uchun avvalo o'qishlari, bilim olishlari zarurligi mana shu taklifdan ham yaqqol ko'rinib turibdi. Ta'lim sohasidagi takliflarni tinglar ekanman, yana bir menga yoqqan jihati shu bo'ldiki, o'qituvchilarga bo'lgan hurmat, ehtiromni konstitutsiya darajasida mustahkamlash taklifi bo'ldi. Sababi o'qishga topshirayotgan paytimda men kelajakda pedagog bo'laman. Ertaga kim kafolat beradi? Meni dalaga chiqib ishlamasligimga yoki obodonlashtirish ishlariga jalb qilinmasligimga degan qo'rquv bo'lgan. Sababi biz mana shunday jarayonlarni ko'rganmiz ustozlarimiz timsolida. Hozirda bunday jarayonlar bo'lmasligi mumkin, lekin davlatimiz rahbari qat'iyan mana shu konstitutsiya darajasida ustozlarga bo'lgan hurmatni belgilanishini yana bir marotaba ta'kidlaganlari bu O'zbekistonning oltin genofondini tarbiyalash uchun tayyorlanayotgan bo'lajak pedagoglarga yanada katta mas'uliyat yuklaydi va bu jarayonda o'z ustimizda yana ham ko'proq ishlash talabini qo'yadi. Bildirilayotgan barcha takliflar orasida yana bir e'tiborimizni qaratishimiz zarur bo'lgan jihat bu xotin-qizlarning ishga kirish masalasi bo'ldi. Sababi jamiyatda atrofimizda juda ham ko'p duch kelardik xotin-qizlarimizni homiladorligi yoki bo'lmasam yosh bolasi borligi sababli yoki turmushga chiqqanligi sababli ishga qabul qilinish jarayonlarida rad javoblarini olishi. Davlatimiz rahbari mana shu masalaga ham alohida e'tibor qaratib, xalqimizning taklifi, ya'ni xotin-qizlarni ishga kirishida mana shunday to'siqlarni konstitutsiya darajasida taqiqlash masalasini taklif etganliklar bu bizni juda ham quvontirdi. Shunday zamonga keldikki, bu yog'iga barcha sohalar bo'yicha xotin-qizlar potensialidan foydalanishimiz, ularning davlat xizmatida barcha sohalarda ishlashiga imkon berishimiz zarurligini mana shu taklifni o'zidan ham bilishimiz mumkin. Konstitutsiyamizni yangilash borasida xalqimizdan kelib tushayotgan takliflarni ko'rib, eshitib, hattoki davlatimiz rahbari tomonidan ham bildirayotgan fikrlarni eshitib shu narsani xulosa qilishimiz mumkin. Yangilanayotgan konstitutsiyamizning o'sha yaratuvchisi bu xalq, ya'ni biz.